salom do'stlar sizlar youtubedagi uz kanalini tomosha qilmoqdasiz kanalga obuna bo'lib bitta like hamda kommentariyada o'z fikringizni qoldirishni unutmang bugun 2023 yilning 13 yanvar sanasi bugungi videoroligimizda obunachilarimizni so'ragani uchun 5 tonnalik isuzini dizelidan ko'rsatib o'tamiz unda biz videorolikni boshladik bu ekraningizda ko'rib turgan isuzi NQR turba kompressor 2016 ming yil ishlab chiqarilgan Probek 400 oltmish sakkiz ming kilometr yurgan holati zo'r ishlab turgan texnika yoqilg'isi dizelda xo'sh narxini o'ttiz besh ming dollar deyilyapti yana kelishiladi to'liq ma'lumot uchun telefon nomer to'qson uch bilan ikki yuz ellik yetti nol bir ellik bir telefon nomeriga telefon qilib bu isuz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin bu isuzimiz xo'sh andijon viloyatida marhamat ko'rib gaplashib olishingiz mumkin ha aytgancha o'zbekiston vaqtini inobatga olib rossiyadagilar telefon qilishlaringizni iltimos qilib so'rab qolamiz